O'zbekiston Respublikasi Huquqni muhofaza qilish akademiyasida navbatdagi ochiq eshiklar kuni bo'lib o'tdi. Tadbirga Toshkent shahri maktablari, yuridik oliy ta'lim o'quv yurtlari bitiruvchilari, ota-onalar, shuningdek, ommaviy axborot vositalari vakillari taklif etildi. Ishtirokchilar akademiya bakalavriati va magistraturasining qabul va o'ziga xos o'quv jarayonlari bilan yaqindan tanishdilar, dastlab shu haqda. Prokuratura hamda surishtiruv va tergov faoliyatini amalga oshirish vakolatiga ega malakali kadrlar tayyorlashga mas'ul yagona ixtisoslashtirilgan oliy ta'lim va ilmiy tadqiqot muassasasidamiz. Akademiya faoliyati bilan qiziqadigan har qanday yoshdagi fuqarolar uchun bugun darvozalar ochib qo'yilgan. Shunga harakatlarni boshlaydi, ozgina surildi grafik. Huquqni muhofaza qilish akademiyasi tashkil etilganiga ko'p bo'lgani yo'q. Hozirda bu yerda bakalavr va magistratura bosqichidagi ilk qaldirg'ochlarga bilim berib kelinmoqda. Ochiq eshiklar kunini tashkil etishdan maqsad esa yangi o'quv yili uchun o'quvchilarni muassasaga qiziqtirish va jalb etish. Bizda noyob, ya'ni unikal yo'nalishlarda ilk marotaba mutaxassis tayyorlash yo'lga qo'yilgan, ya'ni tergov faoliyati mutaxassisligini oladigan bo'lsak, respublikamizda yaqin yillarga qadar aynan tergov sohasiga ixtisoslashtirilgan malakali kadrlar yetkazish mavjud bo'lmagan. Ya'ni umumiy yurisprudensiya yo'nalishida tahsil olgan bitiruvchilar keyinchalik maxsus qayta tayyorlov kurslarini o'tishga majbur bo'lishgan va hokazo va bunga juda ko'p vaqt talab qilingan. Kelgusida prokuratura va tergov sohasida ishlash maqsadida yurgan yoshlar albatta huquqni muhofaza qilish akademiyasida tahsil olishlari kerak bo'ladi. Qaysidir sohalarda xunoza qiluvchi soha vakili bo'lgani uchun yoki qaysidir olimpiadalar yoki boshqa soha ma'lum bir yutuqqa erishganligi uchun imtiyoz mavjud, lekin bizda bu narsani inobatga olinmadi. Sababi tenglik elementlarini shakllantirish uchun. Tadbir davomida mehmonlar kriminalistika, sud imitatsiyasi xonalari, ekspertiza laboratoriyasi va boshqa amaliy hamda vaziyatli mashg'ulot o'tkazish uchun maxsus jihozlangan xonalarni ko'zdan kechirdilar. Bu yerda menga eng yoqqan narsa bu sud ishlari bo'ldi. Ya'ni o'tdagi olib borayotgan jarayonlar va har xil sud ishlari men uchun eng katta taassurot bo'ldi. Ekspertiza zaliga olib kirishdi. Shuning uchun hammasini tushunib ketishyapti. Juda ham qiziq bo'ldi jarayonlar. Men o'ylaymanki, juda ham kerak, chunki maktabdan uje borishni boshlasa, odam uje qiziqishini biladi. Men o'ylaymanki, juda ham muhim, chunki maktab o'quvchilari bir xil har xil bilmaydi qayerga topshirishligini. Bu juda ham yaxshi vazmojnost. Ularni eksamen topshirishlarini, kunlarini, nima topshirishlik kerakligini bilib olishadi. Respublikamizda birinchi bo'lib tashkil etilgan akademiya o'z faoliyatini ochiqlik va shaffoflik tamoyillariga asoslanib amalga oshirib kelmoqda. Shu bois birgina bu kabi ochiq eshiklar kunini o'tkazish yaxshi an'anaga aylanib bo'ldi. Bunday tadbirlar tizimli ravishda o'tkazilib kelinmoqda. Bekzod Abdusamadov, Abbos Mustafa Qulov, Zohidjon Mamasoliyev, Zamon informatsion dasturi uchun.